Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bizada Xudo xohlasa yangilikni zo'ri. Mana Xitoydan mana shunaqa gul ko'chatlarimiz kelyapti. Bu yerda u necha xil ko'chat bor o'zim ham bilmayman. Mana taxminan bundoq ko'rib ajratib olsa ham bo'ladi buni. Hali rasmlari ham bor. Buni Xitoydan kimga shunaqa ko'chatlar kerak bo'lsa, qanaqa bundan qat'iy nazar ko'chatlar kerak bo'lsa, inshaalloh yetkazib beramiz. Nechta farqi yo'q. Объемga 5 mingta, 10 mingta, 20 mingta farqi yo'q. Mana, mana Qora Shahzoda ekan. Mana boshqacha ekan mana. Archa ham bor. Soni ko'p, xili ko'p bo'ldi. Вообще har xillari bor. Aytsanglar, mana bundan mana bunaqa kerak, mana bunaqasidan deb aytsanglar, shunaqasidan ham urib beraveriladi. Buni o'zi variantlar ko'p. Shunaqa narsalar ham bor bizada, Xudo xohlasa. Gaplashiladi, telefon nomeri beriladi. Nima kerak bo'lsa qilib beradi. Batafsil полный gaplashiladi hammasi. Mana bu yoqda ham hali ko'p yana tashlaymiz, ko'rsatamiz sizlarga. Xitoy gullari mana ko'chatlari tuyali. Salomat.